Salom Toshkent. 3-chi, 4-chi, 5-chi may kunlari Xalqlar do'stligi saroyida yana bu biz deb nomlangan yangi kino-konsert dasturimizga barchangizni taklif qilamiz. Barchasi jonli ijroda bo'ladi o'rtoqlar. Birgalikda kuylaymiz. Shu munosabat bilan like time e'lon qilamiz. Komilni profiliga kiramiz, eng oxirgi, ya'ni mana shu konsert haqidagi afishaga like'larni tinmasdan, ayamasdan bosamiz va 8 mart kuni like bosganlar ichidan aynan bitta g'olibni tanlab olib, ikkita taklifnoma taqdim qilamiz. Ketdik, like bosishni boshladik.